Alloh taologa shukronalarimiz bo'lsinki, mana yana bir ulug' ibodat juma namozini ado etish baxtini Alloh taolo siz bilan bizga musharraf qildi. Va mana bir necha marta shu karantin cheklovlari joriy qilinganligi sababidan masjidlarimizda juma namozlarini o'qishlik mana to'xtab qolgan edi. Alloh taolo yana siz bilan bizga shu ulug' baxtni, saodatni, ulug' ne'matni birodarlar yana ato qildi. Albatta buni qadr qiymatiga yetib, buni shukronasini ado qilishlikni ham Alloh o'zi nasib aylasin. Chunki muhtaram birodarlar, ulug'larimiz aytadilarki, banda ne'matdan nimaga mahrum bo'lib qoladi desa, banda o'sha ne'matni shukrini ado qilmasligi bilan ne'matdan mahrum bo'ladi deydilar. Bu ne'matlardan mahrum bo'lishdi sababi shu benasib bo'lib qolishimizni sababi shukrini bilmay qo'yganligimizdan bo'ladi aslida. Endi juda ham katta musibat bo'ldi. Alloh taolodan bugun so'raymizki, endi Alloh taolo bizlarni jumalardan mahrum qilib qo'ymasin. Masjidlarimizda ibodatlar qiyomatga qadar bundan buyoqda endi to'xtab qolishidan Alloh taolo o'zi panoh bersin. Va bizlarni ham Alloh taolo shukrguzor bandalardan bo'lishligimizni o'zi nasib va muyassar qilsin. Qachon birodarlar biz shukrguzor bandalardan bo'lsak, Xudoning ne'matini, qadr qiymatini bilib, shukr qilib hayot kechirsak, ana o'shanda siz bilan bizdan Robbimiz birodarlar rozi bo'lar ekan. Bu haqida Alloh taolo o'zini kalomida marhamat qilib aytadiki, astaizu billah in tashkuru yardolakum sadaqallohul azim. Agar ne'matlarimga shukr qilsalaringiz, Robbilaringiz sizlardan rozi bo'ladi deb Alloh taolo marhamat qiladi. Hammamizning maqsadimiz bitta, mo'minning maqsadi bitta bo'ladi. U ham bo'lsa faqat Xudoning roziligini topish. Shu Xudoning roziligiga nima bilan erishar ekanmiz? Robbimizni bergan ne'matiga birodarlar shukr qilishlik bilan erishar ekanmiz. Qachon biz shokirin shukrguzor bandalardan bo'lsak, ana keyin Alloh taolo ham sizu bizlardan birodarlar rozi bo'ladi. Shu bilan bir qatorda ham rozi bo'lib, ham Alloh taolo ne'matlarini siz bilan bizga ziyoda qilib, ko'paytirib beradi. Bu haqida Alloh taolo o'zini kalomida marhamat qilib, astaizu billah la in shakartum la azidannakum va la in kafartum inna azabi la shadid. Sadaqallohul azim. Agar men bergan ne'matlarga shukr qiladigan bo'lsalaringiz, men yana ne'matimni sizlarga ziyoda qilib beraman deydi. Lekin ne'matimni qadriga yetmasdan noshukrlik, nonko'rlik qiladigan bo'lsangiz, albatta albatta bilib qo'yingki, mani azobim qattiqdir deb Alloh taolo marhamat qiladi. Demak, ne'matga shukr qilsak, ham Robbimiz rozi bo'lar ekan, ham bizdagi ne'matlarni Robbimiz ziyoda qilib berar ekan. Shuning uchun payg'ambar alayhisalot va sallam o'zlarini bir hadis shariflarda marhamat qilib aytadilarki, "An-ni'matu mawsulatun bis-shukri va shukru muta'alliqun bi-ziyadati" dedilar. Ne'mat dedilar, shukrga bog'liqdir. Ne'mat shukrga bog'liq. Shukr esa ziyodalikka bog'liqdir dedilar. Ne'mat shukrga, shukr esa ziyodalikka. Alloh taolo bandadan ziyodalikni to'xtatib qo'ymaydi, banda shukrni to'xtatib qo'ymaguniga qadar degan ekanlar. Qachon ne'matlar ziyoda bo'lishdan, ne'matlar ko'payishdan to'xtarkan, biz shukrdan to'xtab qolsak, noshukrlikka o'tsak, nonko'rlikka o'tsak, nolishga o'tsak, ana Alloh taolo ham ne'matlarni birodarlar to'xtatib qo'yar ekan. Banda shukrni to'xtatmaguncha Alloh taolo ziyodalikni, ne'matni ustiga yana ne'mat berishdi birodarlar to'xtatmas ekan.
Shuning uchun muhtaram birodarlar, bu ne'matlarga shukr qilib, Alloh taborak va taoloni bu ne'matlarini qadr qiymatiga yetib hayot kechirsak, Alloh taolo ne'matlarimizni yana ham ziyoda qilib beradi.